Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana penoblok ishlab chiqarish jarayonlari ketyapti bizda. Penobloklarimizni sifati kundan kunga mana yaxshilanib boryapti. Juda ham ajoyib, juda ham ajoyib sifatli. Mana yangi chiqqan bloklar, mana shu bloklar. Bu rangiga ahamiyat bermanglar, rangi qolipi boylangan, shu moyda rangi urib qolgan. Bu qurigandan keyin mana bunday oppoq rang bo'lib turaveradi mana. Oppoq bo'lib, chiroyli bo'lib turaveradi. Mana shunday chiroyligina bo'lib turaveradi mana. Mana burchaklarni qarang. Juda ham ajoyib ko'rinishda. Sifati ham juda ajoyib. Juda ham qattiq. Zakaz qilaverasizlar. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida ishlab chiqaryapmiz. Zakaz qilaverasizlar. Bemalol. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Zakaz qabul qilamiz xohlagancha.